Birga brigada bo'lsa, chiq desa yomon bo'lmaydi ukalar. Bir-birimizga ittifoq bo'laylik. Xo'p. Sahil Ibrohimjon akamizdan ham salomlar kelgan. Bir sarka 50 kishilik dasturxonam bo'ldi. Qani qori marramizga harakat qilaverasiz polvonlar. Yuqori marramizga harakat qiling. Asadulla aka Najmiddinovning lider nomlati bilan Diyarbek polvon omadlarni bersin. Hoji bobimizni nabiralari Asadulla aka Najmiddinov toti bilan. Xudo xohlasa Asadulla akamiz ham yaxshi tumanda hosil bayramini qilib berish niyati bor. Pastki marramiz maydon egalari Nozimjon polvon. Marralari qo'llab omadlarni bersin. Qani Ismoil polvon mahkam bo'ling. Olimjon hoji bobomizning Orton nomlati bilan farzandlari Nozimjon polvon omadlarni bersin polvonlarimiz. Ishtirokchilarimiz. Javob berasizmi? Javob berasizmi? Zo'rg'u polvon yuqori marramizga tashlagan polvonimiz. Namangan Cho'z marhum Shukurjon akamizning cho'z nomlati bilan bir gilam 5 kilo xizmat doladan tama. Omadlarni bersin Zo'rg'u polvon. Namangan Cho'z marhum Shukurjon akamizni farzandlari omadlarni bersin. Shukurjon akamizni Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Farzandlarini martabalari ziyoda bo'lsin. Qani oxirini qaytishiga nima bo'ldi aytinglar tashkilotchilar oxirini qaytishiga. Oxirgi marramiz bir gilam borasiz, 5 gilam 100 ming so'm yuqori marramizga chopasiz. Ruxsat bo'ldimi oxirgi e'lonlar polvondan oxirgi marramiz ustiga yana 500 ming so'm solim keldi. Merimat Farim Nosirjon Hojidan ham 100 dollar bo'ldi. Qani polvonlar harakatingizni qilaverasiz. Qani bugungi uloqga yakun oxir. Bir gilam borasiz, 5 gilam 100 dollar Merimat Farim Nosirjon Hojidan yana 800 ming so'm. Nima ichki ishlar xodimi oxiri deb qo'ymayapti bizni. Qo'pol, Uchko'pirlik Omonjon. Olim hoji aka, Olim hoji aka bor. Olim hoji akani yangi nefriti. To'min Olimjon hoji akamizni yangi nefrit nomlati bilan omadlarni bersin. Ikromjon qora akamiz pastki marramizga bir gilam solim berasiz. Qo'qon buvoyda Kavin To'rinda polvoni bir gilam solim bering. Oxiri ekan. Nima to'ylashlar ekan, nima qilaylik endi? Ikrom qora akamiz Kavin To'rin Olimjon hoji akamizning yangi nefrit nomlati bilan omadlarni bersin, bir gilam solimga tashlaydi. Marralari qo'llab bo'lsin. Joyiga solib tugadi, oxirini e'lon qiladi. Safarjon aka, Zafarjon, bir kishi gap. Biz oxirini e'lon qildik, oxirini chopilyapti, oxirini e'lon qilganmiz. Oxirgi marramizga 2 gilam 100 dollar, mana bu yerda qancha pul? 800 ming so'm pul bor. Oxirgi marramiz chopildi. Endi ichki ishlar xodimlarini ham bo'ysunaylik qonunga. 100 dollar Medemet Farrom, Nasirjon do'stimiz, yana mana shu yerda qadrdon akalarimiz 800 ming so'm. Mana yuqori marramizga taka borib tushgan bo'lsa, oxirini e'lon qilganmiz. Endi oxirini Bu oxiri biz yuqoriga borib tushgan bo'lsa, bo'ldi, takani olib kelaveramiz. Takani kim tashlagan? Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, tashlang, yochin tashlang. Bo'ldi, takani tashlang. Bugungi uloq to'xtarimiz mutlaq g'olib chempioni Qurbonbek polvon, To'raqo'rg'on, Asl choyxona, Muhammadjon hoji akamizning apelsin nomlati bilan mana Medemet Forum Nasirbekdan 100 dollar ustiga mana shu akalarimiz hop kimlar edi? 800 ming so'm puli. Oxiri yo'q, oxiri baqat ekanmiz yuqorida. 2 gilam solimni ham beringlar. 2 gilam solimni ham beringlar. Bugungi uloq to'plarimiz mutlaq g'olib chempioni Qurbonbek polvon, To'raqo'rg'on, Asl choyxona, Muhammadjon hoji akamizning apelsin nomlati bilan tashladi, marralarni qo'llaga salomatlarni bersin.